Siz Rossiyadamisiz? Московский область da ish qidirib yuribsizmi? Unda mana shu videoni oxirigacha ko'ring. Albatta siz bugun ishlik bo'lasiz. Tushunganinglardek, bizda yana yangi ish o'rinlari ochildi 100 ta odam uchun, ham erkaklarga, ham ayollarga. Bu ishimiz Московский область da склад, автозапчасть склад iga комплектовщик, упаковщик lar kerak. Ham erkak, ham ayol, 18 dan 45 yoshgacha. Bu ishimiz официальный, трудодоговор отдельная kompaniya o'zi topshirib beradi. Shuning uchun Московский область patenti bor aka opa singillarimiz ekrandagi nomerlarimizga срочно aloqaga chiqinglar. Chunki bu ishimiz условия lari aynan sizga yoqadi. Yotog'i tekin, registratsiya tekin, olib borib olib kelish mutlaqo tekin. Sizdan питание hamda patentga to'lov o'zingizdan. Smenasi 2 haftada, 1 hafta davomida ish o'rgatishga. Hop, smenasi 3700 dan без объем. Agar siz объем ga chiqib ketaman desangiz, уже siz 1 hafta yoki uzog'i 2 haftada siz объем ga chiqib ketasiz. Endi ish объем ga o'tadi. Endi объем desa, smenasi 3700 emas, smenasi 5000, 6000 rublgacha ishlab topish mumkin. Bu albatta o'zingizni harakatingizga bog'liq. Mana shunaqa ish, oyligi bir oyda 2 marta, официальный ish bo'lgani uchun. Har 15, har 30 число da oylik, har hafta 5000 rubldan avans. Agar kim oy davomida yaxshi ishlasa, albatta premiyasi ham har oy 5000 rubldan bor. И undan tashqari sizlarga bonus, siz bu ishga kelasiz, ish sizga yoqdi. Agar yoqsa, yaqin birodaringizni chaqirsangiz, siz orqali u ishga joylansa, sizga yana 5000 sizga plyus, ya'ni 5000 sizga bonus berishadi. Mana shunaqa добрый kompaniya. Kimga mana shu ishimiz yoqqan bo'lsa, albatta ekranda nomeriga срочно aloqaga chiqinglar. Ekranda nomerlar sizlarga to'liq lokatsiyalarni tashlab berishadi. Nimani tushunmagan bo'lsanglar, sizlarga qolgan ma'lumotini tushuntirib berishadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bilan har doim Zuhriddin Musofir bo'ldi. Videoga like bosib, ish qidirib yurgan, musofirda, Московский область da yurgan aka singillarimizga shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Поколение ассоциациясы сиздерди акысыз медициналык текшерүү акциясына катышууга чакырат. Бул акциянын максаты ата журттан алыста жүргөн мекендештердин ден соолугуна кам көрүү. Бул күнү сиздер үчүн дарыгерлер менен тармактык адистердин консультациялары, терапевт, уролог, стоматолог, педиатр, хирург, травматолог, ортопед, гинеколог, УЗИ, ЭКГ адистери жана башкалар. Ден соолукту сактоо жана оорулардын алдын алуу боюнча сунуштар, ЭКГ жана УЗИ 50% арзандатуу менен кызмат көрсөтөт. Регулярдык текшерүүлөр көйгөйлөрдү эрте этапта аныктоого, активдүүлүктү сактоого жана оорулардын алдын алууга көмөктөшөт. Сиздин ден соолугуңуз – бактылуу өмүрдүн негизи. Өтүүчү датасы жана дареги: 2025-жыл 12-апрель, эртең мененки 9дан кечки 6га чейин, Мирамед көп тармактуу медициналык борборунун эки филиалында тең өтөт. Метро Автозаводская, +7 495 129 00 86, +7 916 745 66 97. Кошумча маалымат: текшерүү жалпы мекендештер үчүн акысыз өткөрүлөт.